Salam qadarli qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Amanglar yaxshi turdinglarmi? Bayramlarni yaxshi o'tkazaldinglarmi? Biz oldingi hafta aldirashlik sabab bilan ya'ni darsni qilamidik. Shuning bilan orada 2 hafta o'tib ketdi. Bugun biz olamni yaratilish 36-bobga qaytib kelib, darsimizni davomlashtiraylik. Oldi bilan olamni yaratilish 36-bobni bir qatim o'qib chiqaylik. Alemning yaratilishi 36-bob. Tovandikilar Asavning avlodlaridir. Asavning yana bir ismi Idom edi. Asav bir qancha qanon qizlarni amriga olgan bo'lib, o'g'itlardan Elonning qizi Ada, Yevilardan Zibonning o'g'li Anahning qizi Oholibama, Ismoilning qizi Nibayotning singlisi Basmatlardir. Adadan Alifas tug'ildi, Basmatdan Raul tug'ildi. Oholibamadan Yevush, Yalam ve Korahlar tug'ildi. Asavning bu o'g'illarining hammasi Qanonda tug'ildi. Asav ayollari, farzandlari, ailesidagi butun odamlari, butun qo'y, kala va Qanonda topgan mol-mulklarni elib, enisi Yaqubdan ayrilib boshqa yerga ko'chib ketdi. Bu ikkilarning qo'y, kala va boshqa ta'alluqatlari nurg'un bo'lg'achqa, bu yer ularga yetishmagan edi. Shunga Asav, ya'ni Edom, Sayir tog'liq rayoniga berib turdi. Tuvandikilar Edirlik rayoni Sayirdagi Edomliqlarning atisi Asavning avlodlaridir. Asavning ayoli Ada bir o'g'il tug'di. Uning ismi Alifaz bo'lib, uningdan 5 o'g'il turaldi. Ular Teman, Omar, Zafo, Qatam va Kanazlardir. Alifazning kichik xotini Timna bir o'g'il tug'di. Uning ismi Amalek edi. Asavning ayoli Basmat bir o'g'il tug'di. Uning ismi Raul edi. Rauldan 4 o'g'il turaldi. Ular Nahat, Sarah, Shamma va Mizallardir. Asavning ayoli Oholibama Zibonning nevrasi Anahning qizi bo'lib, u Asavga 3 o'g'il tug'ib berdi. Ular Yevush, Yalam ve Korahlardır. Asavning avlodlari tuvandagi qabilalarning qabila boshliqlari bo'ldi. Asavning tunji o'g'li Alifaz, Edom rayonidagi Teman, Omar, Safo, Kanaz, Korah, Qatam, Amalek qatorliq qabilalarning otisidir. Yuqoridagi qabilalarning nomi Asavning ayoli Adadan bo'lgan avlodlarning ismlaridir. Asavning o'g'li Raul, Edom rayonidagi Nahat, Sarah, Shamma va Mizza qatorliq qabilalarning otisidir. Yuqoridagi qabilalarning nomi Asavning ayoli Basmatdan bo'lgan avlodlarning ismlaridir. Yevush, Yalami, Korahlar Asavning ayoli Anahning qizi Oholibamadan tug'ilgan bo'lib, o'z nomlaridagi qabilalarning otisidir. Yuqoridagi qabilalar va qabila boshliqlari Asav, ya'ni Edomning avlodlaridir. Edom rayonida o'ltirishliq aholilar tuvandagi qabilalarga bo'lingan. Ular Lotan, Shobal, Sibon, Anah, Dishon, Azar va Dishanlardan iborat. Bu qabilalarning nomlari qabila boshliqlarining ismlari bilan atalgan bo'lib, bu kishilar Horitlardan bo'lgan Sayirning avlodlaridir. Lotanning o'g'illari Hori va Himam, Timna bo'lsa Lotanning singlisidir. Shobalning o'g'illari Alvan, Manahat, Abal, Shifu va Onamlardir. Sibonning o'g'illari Ayya va Anahdir. Cho'lda otasining eshaklarini beqib etib, arshanglan bayqagan mana shu Anah edi. Anahning ballari o'g'li Dishon va qizi Oholibamadir. Dishonning o'g'illari Hamdan, Eshban, Etran va Karallardir. Azarning o'g'illari Bilhan, Zavan va Akanlardir. Dishanning o'g'illari Uz va Arandir. Tuvandagi qabila boshliqlarining ismlari Sayirning rayonidagi Horitlardan bo'lgan o'z qabilalarining nomlaridir. Lotan, Shobal, Sibon, Anah, Dishon, Azar, Dishanlar. İsraillarning texi podshohi bo'lmasda, tuvandagi podshohlar Edomga hukmronlik qildi. Beorning o'g'li Bela, poytaxti Dinhaba edi. Bela o'lgandan keyin o'rniga Bosralik Sarahning o'g'li Yobab chiqdi. Yobab o'lgandan keyin o'rniga Tamani rayonidan kelgan Xusham chiqdi. Xusham o'lgandan keyin o'rniga Bedatning o'g'li Hadad chiqdi. U Medianlarni Moabda tarmar qilgan poytaxti Avid edi. Hadad o'lgandan keyin o'rniga Masrqalik Samlar chiqdi.
Samla o'lgandan keyin o'rniga daryo bo'yiga joylashgan Rehobotdan kelgan Shaul chiqdi. Shaul o'lgandan keyin o'rniga Akborning o'g'li Baal Hanan chiqdi. Akborning o'g'li Baal Hanan o'lgandan keyin o'rniga Hadad chiqdi. Poytaxti Pau edi. Uning ayoli Maytabil Mezahabning qizi bo'lgan Matridning qizi edi. Azav Idomdagi Temna, Alva, Yatat, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Taman, Mibsar, Magdiel, Eram qatorli qabilalarning atisi bo'lib, bu qabilalarning nomlari qabila boshliqlarining ismlaridan kelgan. Yuqorqi qabilalar o'ltiraqlashgan joylar shu qabilalarning nomi bilan ataldi. Xo'sh qarindoshlar, oldi bilan biz oldingi mazmun, ya'ni arada ishkab o'tib ketdi. Oldingi mazmunni bir qatam xulosalab o'tsak, oldingi mazmunda ya'ni 35-bobda Yaqubning shu ya'ni qizining voqeasi yuz bergandan keyin, ya'ni qizi Dinaning bosqinchilik voqeasi yuz bergandan keyin shu voqeada Yaqubning mas'uliyatsiz tufaylidan yuz bergan bir qancha ya'ni ishlar keyin Xudoning Yaqubga yordam qilib, ya'ni Xudoning Yaqubni yetaklab qaytarib akilishi. Shundaqla ya'ni Xudoning yordam bilan, ya'ni Xudo bilan bo'lgan munosabatdan tug'ilgan uning kelgan Xudodan kelgan tinchlik, aromlik ichida garchi ayoli Rahila vafot bo'lgan bo'lsa-mu, otasi Isoq vafot bo'lgan bo'lsa-mu, shundaqla cho'ng o'g'li uning kichik xotini bilan zina qilgan bo'lsa-mu, shundaq bir oilasida yuz bergan musibat bo'lsin va yoki bir qancha shundaq qabatli ishlar yuz bergan bo'lsa-mu, uning shundaq Xudoning tinchlik ichida başqa onun benim şu 35-bob qaragan vaqtimizda Yaqubning Xudoning ya'ni Xudodan kelgan tinchlik, Xudodan kelgan shunaq aromlik ichida oilasida yuz bergan shu bir qator ishlar ichidami tamtarab ketmasdan Xudo bilan o'tkazgan bir hayotini, ya'ni shunaq bir hayotini, ya'ni otasini nima qilib, dafn qilib, o'sha shunaq voqealarni biz ko'rib o'tgan edik. Ya'ni oldingi bobda, ya'ni Isoqning vafotini İsahның vafat, yani 180 yaşında vafat bo'lganligidagi, yani İsahның shu vafatini ham tilga o'tgan edik. Shunaqla İsah hamda muqaddas kitobimiz, yani bu olamni yaratilishida İsahның voqeasi shunchalik bo'lib, yani oxirlashidi. Biz Instagram qarasanglar İsahның hayoti deb xulosalab qo'ydik. Shunga o'xshash oldingi bobda men shunday mazmunlarni ko'rib o'tgan edik. Bugungi mazmun bo'lsa Isoqning yana bir o'g'li, ya'ni cho'ng o'g'li Azav. Ya'ni Isoqning qo'shkesak o'g'li bo'lgan Azav bilan Yaqub. Shu ikki o'g'lining ichidan, ya'ni Azavning cho'ng o'g'li bo'lgan Azavning hikoyasi, ya'ni Azavning turmushi, ish izlariga oid, ya'ni qisqacha xulosa mazmunlarni bir qatim ko'rib o'tadigan mazmun. Bugungi mazmunni asosan biz ikki cho'ng mazmun bo'yicha qisqacha ko'rib o'tsak bo'ldi. Endi birinchisi bo'lsa nima desa, ya'ni Azav motivi. Bu Azav motivi degan vaqtimiz, ya'ni Azavni qanday bir ko'rib o'tsak, biz oldingi, ya'ni Azav bilan Yaqub tug'ilgan vaqtida Xudoning bular ustida qilgan irodasi bor demizmi? Ya'ni tug'ilmasdan Xudo ularning ustida o'zining irodasini, ya'ni Rebaqaning qo'rsig'idagi vaqtidalam, ya'ni Isoq o'zining ayolining tug'maslik sababidan duo qilib 20 yil sabr bilan kutgandan keyin Xudo qo'shkezak ato qilgan. Bu qo'shkezaklar ustida Xudo Rebaqaning, ya'ni onasi Rebaqaning qo'rsig'idagi vaqtidalam cho'ng kichikga xizmat qildi. Ya'ni Yaqubni tanlab olganligiga oid mazmunlarni biz izchil ko'rib o'tgan edik. Shuning o'xshash Yaqubni bo'lsa Xudo o'zi tanlab olgan. Yaqubni ham Yaqubning voqeasi ustida Yaqubning o'zining tabiatidagi, gunohkor tabiatidagi shu ojizliklari, ya'ni fursatparast, uning ya'ni aksini aldash, ya'ni aldamchilik qilish orqali, ya'ni manfaatparastlik qilib, aksini qandoq aldab, otasini qandoq aldab, shunday bir qator ishlarni qilgandiki, shuning hayotini ko'rish orqali biz ko'rib o'tgan. Lekin biz Xudoning irodasi bilan qilgan vaqtimizda garchi Yaqub o'zining kuchi bilan, o'zining shu gunohkor tabiatidagi arzu, havas, xohishlari bilan shu fursatparast qilib, aldamchilik qilib shunday ishlar qilgan bilan Xudo uni
Onun aldamçılıkları səbəbidir onun bəxt ata qılğan emas, bəlkə Xuda burun onun qursuğudakı vaxtı, anasının qursuğudakı vaxtıdılam Yaqubni yani Yaqubni özünün əhdisinin miras qoruspitidi tanlab elib, onun hayatıga qandaq kirib, yani Xudanın Yaqubning hayatıga kirib, onun bilan qandaq personal münasibətlərini o'rnatib, onu qandaq tavlab, yani 20 yil qiynatısının ailesini qandaq tavlagan, qandaq o'zgartib manganliklariga ait biz mazmunlarni shu zamonlarda, yani alamning yaratılışidagi mush Yaqub payg'ambarga ait mazmunlar orqali ko'rib o'tgan edik. Lekin biz Asavga ait mazmunlarni tafsili ko'rmagan edik. Endi bu Asavni biz qaraydigan bo'lsak, endi bularning nimasi anasının qursuqdagi vaqtidan Xudo o'zining ahdisining marasxo'ri sifatida Yaqubni tanlab olgan, ammo Asavni emas. Lekin bu Xudoning ahdisiga bog'liq qilib tanlab olgan Yaqub bo'lgan bilan, endi bu baxt saadini yani İsa'nın bəxt duasıga, bəxt bərəkətli duasıga Yaqub aldamçılıq bilan erişib aldığı bu deganlar bilan Xudoning o'lchimidagi bu bəxt saodat, bəxt bərəkət bilan biz dunyodagi bəxt saodat, yani mal dunyosi bor, yani biz dunyoning qarshi bilan qaragandagi davlatman, bəxt nima, boy-bayashat, aysh ishratlik hayotlarni biz baxtli hayot deb o'lcham qo'ysak bo'lmaydi degan o'xshash. Yani bir qator inchki mazmunlar bugungi mazmun, yani bugungi mush mazmunlar orqali bir ko'rib bir hatto bitishdish bo'lgan mazmunlardir. Biz qisqasi biz mushundaq, yani bularning bugungi Asavning hayotini qandaq bir motiv, qandaq bir qilib, yani til, yani qilib ichida bir ko'rib o'tmasak, bu yani Xudoning irodasiga bog'lanmagan bir odamning hayoti deb Asavning hayotini qisqacha xulosalab ko'rib o'tamiz. Chunki Xudoning irodasi, yani ahdisiga bog'langan hayot kimga bog'langan? Yaqub payg'ambarga bog'langan. Yaqubning ustida, hayot ustida Xudoning irodasi, ahdisi bog'langan. Yani İbrahim ahdisi İsaqqa davamlashtirib, İsaqdan endi Yaqubga davamlashib, Yaqubga bog'langan. Yani Xudoning irodasiga bog'langan hayot Yaqubning hayoti bo'lgan. Endi bu Asavning hayoti bo'lsa, Xudoning irodasiga, ahdisiga mirosxo'rlik qiladigan hayot bo'lmag'achqa, Xudoning irodasiga, ahdisiga bog'lanmagan odamning hayoti qandaq bir hayot bo'lganligini, Xudoning irodasiga bog'lanmay yashayotganlar qandaq hayotlarni, yani qandaq yashaydiganligiga oid mazmunni biz bugungi Asavning mazmuni orqali ko'rib o'tamiz. Biz yani mushuni qisqacha mazmun orqali ko'rib o'tadigan bo'lsak, birinchisi nima desak, biz yani Asavning boshqa bir ismini Idom deb biz oldingi bobda, yani oldingi mazmun, yani Asavning tug'ilgan vaqtida, yani Asavning bilan Yaqubning tug'ilgan vaqtida shu vaqtda mazmunlarni deb o'tgan, ham arada Asavga ait mazmunlar chiqqan vaqtda, yani Asavga Seir tog'liq rayonlarni Xudo miros qilib bergan, yani Isroillarga bo'lsa Qanon zaminini miros qilib bergan bo'lsa, Asavga shu Seir tog'liq rayon atrofini Xudo miros qilib berganligi uchun shu joylar, yani Isroillar Misrdan chiqib Qanon rayoniga kirgan vaqtida Xudoning Asavning rayonida İsraillarning ularning rayonida bo'lsa, yani sunumli pulga setib olishini, ularga chaqilmasligini aytib o'tganga o'xshash, shundaq Asavning hayotini biz izchil deb keldik. Buni yodinglarda bormi bilmadim. Buni agar yodinglarda yo'q, bir qatim qaytadan takrorlab ko'rib o'tsanglar, yani Asav bilan Yaqubning tug'ilgan vaqtiga oid mazmunni ko'rib o'tsanglar, bugungi mazmun bilan bog'lanishli mazmunlar bor. Shuning o'xshash, yani Asav tug'ilgan vaqtida uning ismini Asav qo'ydi, yana bir ismi Idom edi deb turib, Idomga oid mazmunlar bir ko'rib o'tgan. Toki bu Idomliklarning, yani Idom qabilasi, yani Idomliklarning hayoti, Idomliklarning zamin tuproqlardagi hayotlari va Idomliklarning keyin, yani Yeremiya payg'ambarning mazmunlarini so'zlash orqali Idomliklarning keyin ular turayotgan rayonlarning hatto chilbirlarmi yaşamaydi, yani shundoq bir odamzod yashamaydigan rayonni qanday qilib shundoq rayonlarga aylanganligiga oid mazmunlarni biz Yeremiya payg'ambarning mazmunlari orqali burungi mazmunlarda biz bir qatim ta'kidlab o'tgan edik. Shuning o'xshash, endi bu Idom degan mazmunni qisqasi bugun qayta takrorlab, inchiklab so'zlashning hojati yo'q deb demoqchi, yani burungi mazmunlarda izchil biz ta'kidlab o'tgan. Bugungi mazmun nimaga markazlashadi desak, birinchisi bo'lsa, Asav bir qancha Qanon qizlarini amriga oldi, yani Asavning o'ylanishi. Biz qaraydigan bo'lsak, İbrahim garchi Sara bilan uylangan bilan, yani İbrahimning avlodiga oid Xudoning irodasi bilan, toki shu irodasiga qarab avlod ustidagi
shu ahdisiga, Xudoning irodasiga qarab İbrahim shu hayotini Xudoning irodasiga bog'lab yashaganimizni ko'rib o'tgan edik. Ondan keyin İbrahimning o'g'li Ishoqni o'ylashidimi, shu qadar inchikligi bilan Xudoning irodasiga, ahdisiga bağlab turib shu Ishoqni o'ylagan vaqtida shu qadar inchikligi bilan duo qilib Xudoning yordamlarini yetalishini shundan qilib yurib o'g'li Ishoqni o'ylaganligini biz ko'rgan edik. Hem oğlu İshak'mı Yakup'nu öyleste kanallıklardan izchil yani İbrahim şuna degan kanallık imansızlardan öylemeymen degan İshak'mı şunda Yakup'nu kanallık kızlardan xotin alması için Laban'ın uyga ötkenligini biz ko'rgan edik. Yani Xudoning irodasiga bağlangan adamlarning aileге tutgan pozitsiyasi bilan, ya'ni o'ylanishiga bo'lgan tutgan pozitsiyasi bilan bugungi mushu Asal bo'lsa, ya'ni Xudoning irodasiga bog'lanmagan odamning o'zining o'ylanishiga tutgan pozitsiyasi o'xshamaganligini biz yana ko'rib o'talaymiz. Qaraydigan bo'lsak, Asal qanaqa qilgan edi? Ya'ni otasi Ishoq bilan onasi Rabaqaning qononliq qizlardan, ya'ni qononliq qizlar yoqtirmaydiganligini bilib turib, bu o'ziga qononliq xotinlarni olgan, hatto Ismoilning qizini olgan alqi. Biz qaraydigan bo'lsak, Yaqup Asavni, ya'ni Asavni, ya'ni akisi Asavni aldab tunji o'g'liq miros huquqini tatib olganda, ham shundaqla otasi Ishoqni aldab baxtli duosini erishib olgan vaqtida, shu vaqtda Asav achchig'ida, ya'ni inisi Yaqubga bo'lgan g'azabida shundaq ishlar, ya'ni hatto oilasiga bo'lgan g'azabida shundaq ishlarni qilgan biz burun deb o'tgan. Qisqasi nima desak, birinchisi bo'lsa o'ylanish, oila qurishga nisbatan Xudoning irodasiga bog'lanmagan odamlar bo'lsa, o'zining arzu xohishi bo'yicha o'zlari chiroyli ko'ringan qizlarni o'zlari xohlagan, ya'ni o'zining nima deymiz, o'zining g'azabida bo'lsin, shunday bir yoki boshqalardan otasining ya'ni yoqtirmaydiganligini bilib turib qasddan olgan emasmi? Shunga o'xshash boshqalar bilan o'chakash yoki tirakishish uchun bo'lsin. Ya'ni demoqchi bo'lgan nima desa, Xudoning irodasi bo'yicha astoydillik bilan Xudoning yetalishi bo'yicha o'zining oilasiga muomala, o'zining oilasiga va o'zining mangulik, ya'ni bir umrlik hamrohi bo'lgan ayoliga shunday pozitsiya qilma, ayolini elishga nisbatan shuna bir qancha, ya'ni Xudoning ko'zi bilan, Xudoning irodasi bilan qaramasdan o'ylanishiga bo'lsa, o'zining arzu xohishi, o'zi xohlagan, o'zi qanday xohlasa shunday ayollarni o'z ko'ziga yaxshi ko'rgan, o'z ko'ziga chiroyli ko'rangan, ya'ni dunyoning odamlarining, sizlar hozir bilsizlar, dunyoning odamlarining oilaga tutgan munosabatining naqadar beparvo holatda. Ba'zilar hozir qarsanglar oila bo'lsa, ba'zilar bo'lsa puli bormi, vatanda bo'lsin, mayli hozir bizni qilgan bo'lsa, hammasi mol dunyo, hasham, aysh ishrat, shular bo'yicha baho berganligini biz bilamiz dunyoning odamlari. Oilasi bo'lsa, ya'ni ota-onasi qandoq, nurg'un o'lchamlar bor, to'y qilgan vaqtlarda o'lchamlar qo'yib olganimiz, ota-onasi qandoq, va oilasi bay yashab, mol dunyosi qo'lida erishgan narsalar bormi degan narsani o'lchab olgan, o'lcham qolganlar bor. Va yana ba'zilar bo'lsa, ish qilib dunyoning odamlarining oilaga qo'ygan o'lchamlari ana shundaq, ya'ni o'zining dunyodagi hayoti, qanaqasi yaxshi yashaydi, qanaqasi bay yashashlik ichida yashaydi, qanaqasi o'zi jafo tortmay yashaydi degan o'sha, ya'ni dunyoning o'lchamlari bo'yicha o'zining oilasiga shunaq qarab oldi. Lekin Xudoning irodasiga bog'langanlar bo'lsa, oldi bilan o'zining oilasi qaraydigan bo'lsa, e'tiqodi bilan qaraydi. Haqiqatan Xudoga e'tiqod qilib, Xudodan qo'rqib, Xudodan ayminib, Xudoni suydigan bir qalbi bormi deganni eng oldi bilan o'zining oilasiga, ya'ni o'zining hamrohiga, bir umr ya bil yashaydigan shu hamrohi qo'ygan talabi bo'lsa, eng oldi bilan e'tiqod jihatdan haqiqatan Xudoni suydigan qalbi bormi, Xudoning so'ziga bo'lgan shuna bir qalb, ya'ni Xudoni suydigan bir qalb, Xudoning so'ziga intildigan bir munbat tuproqqa ega bo'lgan shuna qalb bormi degan narsani o'lcham qilib turib, Xudoga markazlashtirib turib, biz oilaga shuna bir qaraydigan, qimmatli qaraydigan shuna bir nimalar bor. Ham shunala e'tiqodchilar oilasi bo'lsa, o'zining hamrohini Xudo bergan, ya'ni Xudo bir umrlik hamroh qilib bergan, shuna hamrohim deb turib o'zaro
qadrlashib, ya'ni qadr qimmatini bilishib, hurmatlashib, hayotning har qanday achchiq sovuqlarda, jafo mushaqqatlari bo'lsin, bir-birini hamdamni bo'lib, bir-birini yo'lab, ya'ni Xudoga qarab turib, bir-birisining kamchiliklarini qabul qilib, yenilam suyib, ya'ni bir umr Xudodan kelgan mehr-muhabbat o'tkaza oladi. Lekin biz dunyoning hozirgi qaraydigan bo'lsak, oilaga bo'lgan qadr-qimmat o'lchamlar nihoyatda tuvanlashib ketdi, ya'ni oilani, ya'ni nima deymiz, bu nikohga nisbatan, ya'ni bu hayo degan narsalar yo'qolib ketdi. Burun qaraydigan bo'lsak, bu izzat, hayo degan narsalar bular bizni batdi deymiz, ya'ni dunyoning har qanday nimalarda batdi. Lekin hozir bo'lsa bu hayo degan narsa, padishab degan narsalar buzilib ketdi. Shunala bu nima deymiz, qiz, ayollar orasidagi munosabatlarmi shu qadar nima deymiz, buni nihoyatda pahallashib, ya'ni ojizlab, shunaq nima deymiz, ajizlab ketdi. Bu ajrishish, hatto bu sirtlardan nima deymiz, bu ajrashishlar yuqori. Andan keyin bu farzand homiyligiga nisbatan nihoyatda nima deymiz, bu hayotliq, homiylik degan hayotliqda ananing qursig'idan boshlab bo'lgan homiylik degan hayotliq. Qalaymagan munosabatlar o'tkazish orqali qalaymagan bu bolalarni qalaymagan aldirib o'tish, tushirib o'tish degan ishlar nihoyatda ko'p. Bunaqa narsalarni biz o'ylanish deyishlik narsalar, bu homiylikni tushirib o'tish, aldirib o'tish degan narsalar, bu hayotliqni, ya'ni Xudo bergan bir hayotliqni o'ldirish bilan, qotillik bilan bir hisobda barobar bo'lgan bunday ishlar. Jamiyatdagi, ya'ni shunday bir tartib degan narsalar, munosabat, ailenin qimmati shu qadar tuvanlashib, shu qadar pahallashib, shu qadar ojizlashib, qisqasi, ya'ni qimmat qarash degan narsalar ostin-ustin bo'lib ketdi hozir. Inson hozir shaxsiy manfaat, ya'ni o'zining orzu xohishi, erkinlik, shaxsiy erkinlik deb turib, hadidan ziyoda shaxsning nimasi hozir birinchi o'rinda emasmi? Shuna bo'lg'achqa, ya'ni shaxsning orzu havas, shaxsning nimasini kuchaytirib berganligi uchun shaxslarning o'zining orzu xohishi, o'zining erkinligi bo'yicha, ya'ni erkinlik degan bir uqumning ichiga o'rilib olgan bir orzu xohish degan narsa bor buning ichida. Shunga o'xshash, ya'ni har bir odam o'zining orzu xohishi, o'z xohligini bo'yicha shuna yashaydigan hozir shuna bir davr, shuna bir vaziyat hozir. Shunday bir davrda yashayotgan bo'lg'achqa biz bu odamning orzu xohishi degan narsa, chunki inson tabiiy bir gunohkor bir tabiat bo'lg'achqa, inson o'zining orzu xohishi bo'yicha yashashni bir tashabbus qilib, haddan ziyod buni qilaversa, bu insonning orzu xohishi, insonning nafsiy xohishi degan narsa bir biz panda nasihatlarda necha vaqtdan izchil sizlar ko'rganmi? Shunaqni biz chiqarib turdik. Panda nasihatlar qaraydigan bo'lsak, insonning nafsiy xohishi, orzu xohishini biz tigi yo'q hang, insonni, ya'ni to'zaq, mangulik to'zaq tushirgan, tigi yo'q hangga o'xshatgan edik. Shunga o'xshash, ya'ni demakchi, hozirgidek shundoq bir hozirmi ham shundoq, ya'ni insonning orzu xohishi, nafsi, shunday narsalar haddan ziyod, ya'ni bu erkinlik degan bir narsaning o'ramida ichida, ya'ni shunday bir o'rib olgan, erkinlik degan narsa o'rib olgan narsaning ichida bo'lsa, insonning orzu xohishi haddan ziyod ta'kidlanayotgan shunday nimalarga o'xshash. Ya'ni Xudoning irodasiga bog'lanmasak, Xudoning irodasiga bağlamasa, Xudoning so'ziga bağlanmagan vaqtimizda haddan ziyod o'zimizning orzu xohishimizga ergishib minish orqali, ya'ni shu deb nima demoqchi desak, inson, ya'ni Xudoning irodasiga bağlanmagan odamlarga o'xshash, ulardan hech farqimiz yo'q, hayotni bir yashaydigan odam bo'lib qolamiz degan bir xulosa ham chiqalaydi bundan. Ham oila orqali chiqdi bu gap, ya'ni ailaga bo'lgan qarash, ya'ni oila degan, ya'ni bir Xudo dastlabda odamni yaratgan vaqtida tunji qatim bergan narsa oila emasmi? Ya'ni odamni yaratib bo'lgandan keyin ayoli Havoni bergan, shuni tunji yaratgan, ya'ni tunji qatim insoniyat dunyosidagi qilib bergan narsa, ya'ni oiladir. Ailedan keyin ondan keyin boshqa narsalar barabar, mayli madaniyat bo'lsin, mayli nimalar bo'lgan emasmi? Shunga o'xshash oila degan Xudoga nisbatan, ya'ni Xudoning yaratish nimasidagi bo'lsin, mayli bizga bergan bo'lsin, eng muqaddas hisoblanadigan, eng qimmatli hisoblanadigan bir nimasi. Shunga o'xshash oila bo'lsin, bu hamda oila orqali farzandlar bo'lsin. Xudoning izchil deydigani biz ko'natda qaraydigan bo'lsam, farzandlaringlarni mening
nimamda so'zimda mening haqiqatimda yetaklanlar degan bu qonun shariat o'qisanglar men Tavrat qismini o'qisanglar izchil ta'kidlaydigan nima desangizlar bir oilaga nisbatan ota-onaga nisbatan ularning eng yüksek vazifasi, eng yüksek bir nimasi nima, burchi nima desa, farzandlarni Xudoni tunuydigan qilib, Xudoning yo'lida yashaydigan, Xudoning yo'lida mangdan qilib tarbiyalash. Xudoning kimligini ularga o'rgatish otaning eng yuksak burchi deb shunday nimalar bor. Hamda demakchi bu oila nihoyat muhim bo'lgan, Xudoning nazarida nihoyat muhim bo'lgan bir bizga bergan bir muqaddas bo'lgan bir narsa, bir nimasi demak, ya'ni bir kollektiv. Oila tunji Xudoga ibodat qiladigan, Xudoning shon sharafini namoyon qilgan tunji bizning jamoatimiz oila desak bo'ldi. Yani muşuna o'xshash, yani asavmu biz abayda o'tganga o'xshash, yani oilaga nisbatan, yani yenilik bilan qaragan, bu Xudoning irodasiga bog'lanmagan boshqa asal, Xudoning irodasini izlamagan boshqa, Xudoning ahdisiga bog'lanmagan boshqa oilaga bo'lgan qarashi, ailəyə özünün arzu xahişi bo'yicha, öz xahişi bo'yicha qarab turib, o'zi xohlagan bo'yicha o'ylanib, o'zining hayotini yashaganligini biz ko'rib o'tamiz. Hamda ikkinchisi nima desak, qarasak, ya'ni 6-oyat, ya'ni 36-bob, 6-7 oyatlar qaraydigan bo'lsak, ya'ni a'zo ayollari, farzandlari, oilasiga butun odamlar bo'lsin, qo'y, kala va qanon taqqan mol-mulklari bo'lsin, elib, balki Yaqubdan ayrılib boshqa ko'chib ketdi. Yani bu ishga aylandiki, ta'alluqat ko'p bo'lg'ashqa, nurg'un bo'lg'ashqa, ularga yetishmagan bo'lg'ashqa, asal, ya'ni sayr tog'liq rayoniga ko'chib ketganligini da'vatidi. Buningda yana nima ko'ra olamiz, ya'ni Xudoning irodasiga bog'lanmagan asalga o'xshash, ya'ni asalmi ko'chib ketdi deb, ya'ni o'zing mal dünyalari, yani qo'y kallari bo'lsin, topgan mol-mulklar ko'p bo'lish, yetishmagan bo'lishga ko'chib ketdi deydi. Ham bu nima demoqchi desak, Xudoning irodasiga bog'langanlar, Xudoning ahdisiga bog'langanlar. Masalan, Ibrohim payg'ambarmi o'zining yashayotgan yurtidan ayrilib, Xudo ko'rsatgan joyga, ya'ni 12-marta biz izchilgan edi. Xudo ko'rsatgan joyga, har vaqt Xudo ko'rsatgan joyga, ya'ni Qanon zaminiga borgan edi. Ya'ni itqatchi bir odamning hayoti bo'lsa, ya'ni Xudoning irodasiga bog'langan, Xudoning ahdisiga bog'langan, Xudo bilan personal bir munosabatni bog'lagan bir itqatchi odamning hayoti bo'lsa, qayerda turish, qayerga berish, qanday qilish bo'lsin, bu Xudoning irodasi, qo'g'dishi, Xudoning ko'rsatmasi ichida, shunday yetaklanish ichida mangan, yetaklanish ichida turib ketishi bo'lsin, Xudoning o'ltirib qo'pishi bo'lsin. Biz Zaburni o'qisakmi, Davud payg'ambarning she'rlarini aytib ko'p, o'ltirib qo'pishimni sen bilsan, meni o'ltirib qo'pishimni sendan qilgaysan deb yetaklagaysan, o'sha she'rlar ko'p. Shunga o'xshash, ya'ni itqatchi odamning hayoti, mayli o'ltirib, mayli qo'pish bo'lsin, nega turib, nima qilish bo'lsin, ya'ni Xudoning irodasi, Xudoning qo'g'dishi, Xudoning yetaklash ichida, Xudoning ko'rsatmasi ichida bo'ladi. Bizmi ham itqatchilarmi, sizlarmi balkim hayotinglarda nurg'un Xudoning shuna bir ko'rsatgan mehr shafqati, hikmatlarni balkim hayotinglarda beshinglar kechirgan bo'lishinglar mumkin. Bir yerlarda ishlab, bir yerlarda yashab, o orqali bo'lmas boshqalarga berib qolgan vaqtinglarda dastlabda balkim eskirmagan bo'lsanglarmi, keyin shu yerda hozir mushay ko'chib kelishi masala Xudoning bunday bir irodasi, bunday bir yaxshiligi, bunday bir mening hayotim bo'lgan barakati bo'lg'ashqimi shunday bo'libdi ekan deb turib, o'zinglarning hayotinglardagi har bir ishlar, har bir o'rinlarda bo'lsin, har bir yuz bergan ishlar bo'lsin, Xudoning nihoyat sizlarga mehr shafqat ato qilganligini keyin esqigan vaqtinglarni aytib ko'p bo'lishi mumkin. Yana nima demoqchi desa, Xudoning irodasiga bog'langan odam o'zining har bir turishi, har bir o'rni bo'lsin, har bir joylarda bo'lsin, Xudoning irodasi orqali ko'radi. Irodasiga bog'langanligini his qiladi. Lekin mayda asal qaraydigan bo'lsak, ya'ni o'zi sayr tog'liq rayoniga ko'chib ketdi deb, ya'ni nima demoqchi desa, o'ziga uyg'un ko'rgan joyni, ya'ni Yaqub izchil Qanon rayonida turdi. Endi qaraydigan bo'lsak, Ibrohimmi izchil Isoqni Qanon rayonida yo'tkamaslikni qilib yurib, Xudoning irodasiga bog'lab turib, Isoqni izchil Xudoning irodasi bo'lgan shu Qanon zaminida yo'tkamay, shu Qanon zaminida turish uchun boshqa avlodlarni bo'lsa, boshqa joylarga evatib etgan emasmi, sharqiy zaminlarga evatib dedi Ibrohim. Ham shunday Isoqmi izchil shu Xudo ko'rsatgan shu joyda turdi degan o'xshash.
Yani e'tiqodchi bo'lgan odam, Xudoning irodasiga bog'lagan odamlar Xudoning ko'rsatgan joyida, mayli qanday ahvol bo'lishini qat'iy nazar Xudo ko'rsatgan joyida, Xudo baxt ato Xudo o'zi va'da bergan shu joyida, izchil shu joyida turdi. Lekin endi Xudoning irodasi bog'lanmagan odam bo'lsa o'zining hayotiga, o'zining yashashiga yaxshi deb qaragan joylarni o'zi xohlamasa, yani ishlayotgan joyindami o'ziga xohlamasa, voy bu ishim bundoq deb turib, yani bizga jafoliq yoki voy u odam yoqmadi, bu odam yoqmadi deb turib, o'zining xohishi bo'yicha yo'tkab, o'zining xohishi bo'yicha hukm qilib, o'zining xohishi bo'yicha ko'chib degan o'xshash. Ya'ni o'zining hayotini, o'zining xohishi, o'zining istagi bo'yicha o'ziga yaxshi deb qaragani bo'yicha, o'ziga uyg'un deb ko'rgan bo'yicha, shunday o'zining xohishi bo'yicha yo'tkilib, o'zining xohishi bo'yicha shunday yashab degan o'xshash. O'zining xohligini bo'yicha yashash erkinligi deb turib, o'zi yana shunday o'zining xohishi bo'yicha yashaydi demakchi. Mayli joylar bo'lsin, mayli ish o'rni bo'lsin. Lekin Xudoning irodasi bog'langan odamlar bo'lsa, Xudoning ko'rsatgan joyida, Xudoning irodasi ichida yashashni o'ziga birinchilab qilgan bo'lishga, Xudoning irodasini oldi bilan o'zlariga qarab turib, Xudoning irodasini o'lcham qilib turib, Xudoning irodasi bo'yicha yashashni o'zining xohishidan ustorin qo'yib turib yashaydi degan bir narsani xulosa qila olamiz. Shuning uchun bizmi Xudoning irodasiga bog'lanib yashashning naqadar muhimligini bu orqali ko'ra olamiz. Ya'ni bizmi Asoning oyati orqali o'zimizning yashayotgan o'rnimiz, qilayotgan har bir ishlarimiz, o'zimizning istak xohishimizni qondirish uchun, o'zimiz texmi yaxshi hayot yashashimiz uchun deb turib, o'zimizning xohishimiz, istaklarimiz, orzularimizni qondiryapmizmi yoki men qilayotgan bu ishlar haqiqatan Xudoni xushal qiladigan, Xudoni xursand qiladigan, Xudoga shon sharaf keltiradigan ishlarmi degan narsani biz o'zimizning manfaatimizni ustidan qo'yib turib, Xudoni eng ustidan qo'yib turib, Xudoning irodasini izlab turib qilgan ishlarmi degan narsalarni biz doim anqirishimizga oid ishlar ekanligini biz ham ko'ra olamiz. Shuning uchun bizmi Xudoning irodasiga bog'langan insonlarning hayotining qandaqligini, Xudoning irodasiga bog'lanmagan insonlarning qanday hayot yashaydiganliklarini bu orqali solishtirib ko'rib o'tamiz. Ondan keyin uchinchisi bo'lsa, ya'ni oxirgi 36-bobning eng oxirgi abzasida, ya'ni 31-oyatdan boshlangan oyatlarda kelib chiqadi. Ya'ni Isroillar texi podshohlik bo'lmasda, ya'ni Idomda tövendeki podshohlar Idomga hukmronlik qildi degan emasmi? Ya'ni Idomliklar bo'lsa, bular o'zining xohishlari bo'yicha, o'zining madaniyati, ya'ni bularga nisbatan ya'ni bularga nisbatan Xudoning qonuni, Xudoning amr farmonlari bularga nisbatan munosabatsiz emasmi? Xudoning irodasiga bog'lanmagan insonlar. Bundaqlar o'zining tuzilmasini, o'zining madaniyatini, o'zining qonuniyatini, o'zining qonunini, bular o'z xohishi, o'z manfaati bo'yicha, o'zining yashash bir nimasi, turmush odatlari bo'yicha o'zlariga shunday bir qonun, o'zlariga tuzilma, o'zlariga madaniyat qilib yaratib yashaydi. Ya'ni o'zlari uyg'un holatda ba'zi barliq narsalarni o'zlariga uyg'un holatda qonuniyat qilib, o'zlari madaniyat yaratib, o'zlari shunday yashaydi. Lekin Xudoning irodasiga bog'langanlar bo'lsa, bu podshoh degan motiv orqali biz ko'ra olamiz. Xudoning irodasiga bog'langanlar, Xudoning aytisiga bog'langanlar bo'lsa, Xudoning so'zini o'zining hayotining tuzilmasi qildi. Xudoning so'zini o'zining hayotining o'lchimi qildi. Xudoning amr farmonlarini o'zining muqaddas qonuni qildi. Ya'ni Xudoni o'zining podshohi qilib yashaydi. Shuning uchun bularlar Xudoning podshohligi ichida, Xudoning amr farmonlari ichida, Xudoning shuna tuzilmasining ichida, ya'ni biz Xudoning mangulik bo'lgan tuzilmasi, Xudoning haqiqatini o'zimizga o'lcham qilib turib, Xudoning haqiqatini shunda haqiqati bo'yicha haqqoniy hayotni yashashni o'zimizga qilgan Xudoning irodasiga bog'langanlar o'zining hayot o'lchami qilib yashaydi. Lekin bunga o'xshash, ya'ni Xudoning irodasiga bog'lanmaganlar bo'lsa, madaniyatni yashash odatlarini, örüp odatlarini o'zlari tuzilib qoldi. Bu hozirmi ham biz nihoyat inchki masala. Masalan, bizning hozirmi e'tiqodchilarning orasida nurg'unlar, ya'ni biz paranglashgan vaqtlarimiz, ba'zan paranglashgan vaqtimiz chiqadi. Ya'ni bizning ba'zan bir o'lchamlarni o'zimizning madaniyatimiz, turmush odatlarimiz, atrofdagi dunyoning o'lchamlari bo'yicha, ya'ni hukm qilish bu. Biz bulardan xoli bo'la olmaymiz. Chunki biz inson
Her vaqt biz farq etib, her vaqt biz bularni anqirab, qilib ketmaymiz. Nurg'un holatda bizmi shu o'zimiz yaratib olgan o'lchamlar, o'zimiz yaratib olgan tuzilmalardan baho berib, hayotimizni qarab, hatto boshqalarga qarab, shunday qilishlardan biz ham xoli bo'lmaymiz. Lekin shundaqdimi biz e'tiqodchi, Xudoning irodasiga bog'langanlar o'zimizning nimani o'lcham qilib hozir qarayotganligimiz, bizning ko'z qarashlarimiz, qimmat qarashlarimiz olsun, dunyo qarashlarimiz olsun, hayot qarashlarimiz olsun, hammasiga biz nimani o'lcham qilib qarayapmiz. Biz hozir nimalarning ta'siri bilan hozir hayotimizni qarayapmiz, mushunday narsalarni biz har vaqt anqirishimiz to'g'ri kelgan masalalar. Shuning uchun biz o'zimizni yaratib olgan yoki bo'lmasa ota bobolarimizdan qilib qolgan shunday madaniyat o'lchamlarini biz o'zimizning e'tiqodi deb qarayapmizmi yoki haqiqatan e'tiqod, haqiqatan Xudoning so'zidan kelgan shu e'tiqod bilan qarayapmizmi degan narsalarni biz anqirishimiz to'g'ri keldi, isloh qilishimiz to'g'ri keldi. Shuning uchun yana men ta'kidlasam, yana ta'kidlaydiganim biz kunda shuning uchun o'zimizni har vaqt Xudoning so'zi bilan isloh qilib, Xudoning so'zi bilan o'zimizni yengillanishimiz, kunda yengillanishimiz to'g'ri keldigini dal shu o'zimizning ichimizdagi qarashlarimiz bo'lsin, ichimizdagi qalbimizga saqlayotgan narsarimizdir. Shuning uchun biz Xudoga bog'langan insonlar har vaqt Xudoning so'zi bilan, Xudoning shunday muqaddas so'zidagi amr farmonlar bilan o'zimizning hayotimizni, o'zimizning qalblarimizni, o'zimizning qarashlarimizni, hayotimizga har bir ishlarni yengillab, isloh qilib tanishimizga to'g'ri keldi. Kunda shunday qilishimizga to'g'ri keldi. Shuna o'xshash bu padişahlık tuzilmasi, ya'ni bu padişahlık degan bir motiv orqali, ya'ni bu dedik emasmi, bu Asa'lar bo'lsa o'zining padişahligini qurib, o'zining tuzilmasini qurib, o'zining hayot qonuniyati bo'yicha o'zining madaniyatini yaratib yashaganlarni ko'ra olamiz. Lekin Xudoga bog'langan insonlar Xudoning amr farmonlari, Xudoni padişah deb qarab, Xudoning o'zining podshohi deb qarab, Xudoning podshohligi ichidagi, ya'ni mangulik bo'lgan Xudoning podshohligi ichidagi, Xudoning haqiqat ichida haqqoniylarcha yashashni o'zlariga o'lcham qilib, shuni markaz qilib, shu bo'yicha yashaydiganlarni biz ham ko'rib o'talaymiz. Chunki bu podshoh degan narsa shu Tavrat, ya'ni Konatda qaraydigan bo'lsak, nihoyatda shuni solishtirib, Xudoning haqiqiy podshoh, insonlarning haqiqiy podshohining Xudo ekanligi, insonlarga nisbatan haqiqiy bir haqqoniy yo'l, haqqoniy tuzilma, haqiqat, Xudoning shunday so'zlari, amr farmonlari ekanligiga oid mazmunlarni izchil ta'kidlaydigan shu Tavrat bo'lsin, Konatda. Shuna o'xshash buning biz shunday mazmunlar orqali bizning ko'rib o'tadiganimiz, ya'ni Xudoning irodasiga bog'langan odamlar qanday yashaydi, Xudoning irodasiga bog'lanmagan odamlar qanday yashaydi. Farqi degan narsalarni biz anqira olamiz, shunday kuzatib o'talaymiz. Shuning uchun shunga o'xshash bizmi o'zimizning hayotimizni biz haqiqatan hozir Xudoning irodasiga bog'lanib turib, Xudoning ahdi xalqiga sifatida kunda o'zimizning hayotimizni Xudoning irodasiga bog'lab turib yashayapmizmi? Bizning har bir qilayotgan ishlarimiz, arzu havaslarimiz bo'lsin, o'y fikrlarimiz bo'lsin, barliq narsalarimiz Xudoning irodasi, Xudoning so'zlari orqali chiqyapti degan narsalarni biz anqirab, bir qatim tekshirib o'tishimizga to'g'ri kelgan mazmun bugungi Asoning hayoti, Asoning shunday nimasi orqali mazmun orqali biz ko'rib o'tadigan deyishlik mazmun. Endi yani ikkinchi mazmun bo'lsa bayamdi boshlanishi qisqacha deb o'tgan edik. Ya'ni Xudoning taqlan baxt barakatini biz qanday qaraymiz degan o'xshash mazmun. Biz qaraydiganmiz, ya'ni 36-bob 6-7 oyatimizda bayam ko'rib o'tdik. Ya'ni ularning butun yani qo'y kala, mol mulklari ko'p bo'lg'achqa, bu joy ularning turishiga yetishmagan boshqa ayrildi dedik, emasmi? Mush vaqtda biz Asoga oid mazmunlarni biz so'zlayotganimizda Xudo izchil Yaqubni tanlab Asoni rad qildi degan mazmunlarni biz burun muqaddas kitobdagi mayli Yangi ahdida mujih bu Pavlosning yozgan xatlar qarsanlar ko'p. Xudo Yaqubni tanladi, Asoni rad qildi deb. Buni bir qatim deb o'tishdi masala nima desa, ya'ni Xudo Yaqubni tanlaganligi uchun baxt barakat Yaqubda, ya'ni baxt barakat Yaqubda olgan uchun Yaqub yaxshi yashaydi, balki Aso bo'lsa Xudo rad qilganligi uchun yaxshi yashamaydi deb qaraydiganlar ko'p. Endi bu normal e'tiqodchilar so'raydigan savollar, ya'ni balki shakllanadigan nimada o'y fikrlar bo'lishi mumkin. Shuna boshqa Xudo baxt barakat ato qildi degan narsalarni alqi dunyoning o'lchami bo'yicha mol mulki ko'p, boy yashaydi. Hamisha o'ng tortadigan, xotirjam bir hayot degan narsalar bilan o'lcham qoldi-da. Biz Asoni qaraydigan bo'lsak, Asoni yaxshi yashab balki biz
Yakup görüşken vaqtida mu Əsa nurgun adamları biz qaraydıqsa maydım dedi. Əsa'nın burundulan padşahlıqları payda olub ketgan deb Əsa'ların avladlarını. Şunun oxşaş endi bu bəxt bərəkət degan narsani biz bəxt bərəkətning o'lchimi nima degan narsani biz bir anqirab bir qatim biz o'zimizning qalbimizda bir anqirib olishimizga rad olishimiz tegish masala. Ham Xudo taqan bəxt bərəkətni biz dunyoning odamlari qaraydigan bo'lsa xalqi baxtlikni baxt yashashni bo'lsa nima deydi desa hech qanday bir muhtojligi bo'lmagan, hech qanday bir narsaga ehtiyoji tushmagan holatda o'zining qo'l ilkida bor holatda hech qanday bir g'am-andishi yo'q holatda hech qanday bir g'am-andishi yo'q qo'l ilkida bor, ya'ni qisqasi mol mulki ziyoda o'z nim qilg'isi kelsa shuni qildigan shunday bir mol dunyoning go'zalliklaridan bahrilanishgan dunyoning narsalarini ya'ni xohlagancha bahrilanadigan shuna bahrilash qarab baxt barakatni o'zining xo'shalligi deb qaraydigan, ya'ni dunyoning go'zalliklaridan bahrilanishi bo'lsa o'zining xo'shalligi deb qaraydi. Dunyoda va mol dunyolikqa ega bo'lsa uni rohat boy yashab aysh-shiratli hayot deb turib mushlarni baxt barakatli hayot deb turib qaraydigan narsa dunyoning o'lchimidagi odamlarning shuna qaraydigan nimasi. Lekin biz haqiqiy baxt barakat degan nima desa, haqiqiy baxt barakatni biz dunyoning odamlariga o'xshash mol dunyo orqali o'lcham qilmaymiz. Dunyoning narsalardan qanchalik huzurlandik, dunyoni aylanib chiqdik, dunyoning unday nimalardan bahrilandik, shunday bir nima deymiz, güzel joylarda, shunday bir qimmatli joylarda yetib qopib, shunday joylarni sayohat qilib, shunday bir qimmatli narsalarni yeb, qimmat kiyimlarni kiyib, hech qanday bir muhtojligimiz yo'q holatda boshqalarning oldida o'zimizni ko'z qilib, bunday yashagan narsalarni biz dunyoning odamlariga o'xshash unday narsalarni biz o'zimizning baxt barakatimiz, boya-boyashitimiz, o'zimizning Xudo taqan barakati deb qaramaymiz. Chunki bizning o'lchimimiz bizga ataqan, ya'ni Xudoning ataqan baxt barakatini biz dunyoning ko'zi bilan Xudo ataqan baxt barakatni dunyoning ko'zi bilan o'lchigili bo'ladigan narsa emas. Dunyoning narsasi orqali o'lchim orqali tushungil bo'ladigan baxt barakat emasdir. Xudoning ataqan baxt barakati bo'lsa, har doim Xudoning huzurida, Xudoning qo'ynida, Xudoning taxtining oldida turib, Xudoning huzurini his qilish, Xudo bilan bo'lgan personal munosabatdan kelgan xo'shallik. Ya'ni biz nima deymisak, ya'ni o'zimiz suydigan odamlar bilan birga yashagan vaqtimiz biz dunyoga erishganga o'xshash, dunyo bizga xizmat qilgan o'xshash, dunyoga erishganga o'xshash shunday xo'shal bo'lamiz. Shuna o'xshash o'zimiz yaxshi ko'rgan odamlar bilan birga yashagan vaqtimizda o'zimizni shu qadar baxtli his qilamiz. O'zimizni shu qadar tinchlik, shu qadar qanoat, hech qanday bir ehtiyojimiz, muhtojligimiz qolmagandek his qilamiz. Shunga o'xshash Xudo bilan ana shunday mehr muhabbatlik munosabat ichida yashash. Xudo bilan ana shunday personal munosabatni o'rnatib turib, Xudo bilan kunda ana shunday Xudoning muhabbatini his qilib, Xudoning kunda bizni qo'g'dayotganligini, Xudoning kunda bizni bag'riga besayotganligini, Xudoning so'zidan keladigan shunday bir tinchlik, Xudoning so'zidan kelgan xo'shallikni biz his qilish, mana shu biz Xudoning haqiqiy bizga taqin baxt barakati deb qaray olamiz. Chunki yana aytdim, Rabbim deydi, Xudoning podshohligini Angal bilan Xudoning haqiqatini, podshohligini tilanglar, shuni Xudo sizlarga barliq nimalarni qo'shib beradi degan emasmi? Shuna o'xshash biz garchi etkachilarning hayotida men o'ziq hayotimda chiqishni qilgandim, chunki musofirchilik hayotimiz biz. Aslida lekin inson yer yuziga musofir, shuna musofirchilik hayotimiz biz xalqning davlatida yashayotimiz, shuna vaqtda bu chetliklar bizni shu qadar nima deymiz, bichora his qildi bizni-chu. Ota-onalar yo'q, ota-onangiz yo'q, bayramlarda qanday yog'uvchilik his ketdingiz, g'urbatchilikning bunday his ketdi-chu, o'zlari jamda, o'zlari muqim yashab, hammanimiz bo'lgan ekan. Lekin biz Xudo bilan birga yashagan vaqtimiz biz hech qachon o'zimizni yolg'iz his qilmaymiz. Xudo bilan bo'lgan munosabatimiz biz yaxshi vaqt, Xudo bilan bo'lgan munosabatimiz yaxshi bo'lsa, biz hech qachon o'zimizni musofir his qilmaymiz. Chunki bu dunyo Xudo yaratgan, dunyoning hammasi Xudoning. Shuning uchun bu dunyo hammasi biznikiga o'xshash. Ya'ni Xudo xohlasa bizni dunyoning har qaysi joylariga olib bora oladi, Xudo xohlasa bizga hamma narsani qildira oladi. Shunga o'xshash. Ya'ni biz Xudo bilan birga bo'lgan vaqtimizda dunyo
bizning tiz ostimiz tiz pikkanga o'xshash. Biz bo'lsak dunyoning podshohiga o'xshash shuni his qilamiz. Shunga o'xshash biz Xudo bilan birga bo'lgan vaqtimizda biz o'zimiz har vaqt musofirligimizni, o'zimizning qandaqki bir nima deymiz, yolg'iz yashayotganligimiz emas, Xudo bilan birga haqiqiy bir kuchlik, haqiqiy bir erkinlik ichida, haqiqiy bir dunyoning podshohiga o'xshash, haqiqiy dunyoning mirosxo'ri, ya'ni Xudo ato qilgan dunyolar, ya'ni Xudo o'zi degan emas, Xudo o'zining bandalarini haqiqiy mangulik mirosxo'r qilgan emas. Shunga o'xshash biz haqiqiy mirosxo'rlar, haqiqiy biz malaikalardek, shahzodalardek, Xudoning podshohlarining shahzodalaridek, Xudoning podshohlarining malaikalardek yashab, shuna bir kuchlik bo'lgan bir o'zimizni nihoyat kuchlik his qilamiz. Hargiz o'zimizni dunyoning o'lchimidagi o'shanday narsalar orqali o'zimizni bir musofir, o'zimizni bir yolg'iz, o'zimizni bir bichora undaq his qiladigan hayot emas, balki Xudo bilan birga yashagan vaqtimizda biz o'zimizni qo'limizga bor narsalar bilan emas, balki Xudo orqali. Chunki dunyodagi hamma narsaning manbasi Xudo. Xudo yaratgan, Xudoninkidir hamma narsa. Biz Xudo bilan birga bo'lgan vaqtimizda hamma narsa bizninkidek his qilamiz. Hamma narsa bizning uchun yaratilganligini biz to'liq tushunib yetalaymiz. Shunga o'xshash biz baxt barakatni hargiz dunyodagi narsalar orqali o'zimizning hayotimizni ham, hayotimizning baxtini ham, o'zimizning baxt qarashimizni, qimmat qarashimizni ham dunyodagi narsalar orqali o'lchamaymiz, balki Xudo orqali. Xudo ato qilgan Xudoning hamrohligi, shu Immanuel Xudo orqali biz o'zimizning hayotimizni haqiqatan baxtli deb his qilamiz. Haqiqiy erkinligimizni his qilamiz. Shunga o'xshash endi bu bizmo doim bugungi mazmun qarasak hammasi anqarashlik mazmunlarga, ya'ni dunyoning odamlari, Xudoga bog'lanmagan odamlarning o'lchamlari, Xudoga bog'lanmagan irodasi, Xudoning irodasi bog'lanmagan odamlarning hayoti bilan Xudoga bog'langan odamlarningki hayoti bilan Xudoga bog'langan odamlarning haqiqiy qimmat qarashi, o'lchami degan narsalarni biz shu bugungi mazmunlar orqali texmi cho'nqur tushunishimizga, anqirishimizga va o'zimizning hayotimizga qarab boqishimizga, o'zimizning hayotimizni bir qatim tekshirib o'tishimizga tegishli bo'lgan mazmunlar ekanligini bugungi mazmunlar orqali biz ko'rib o'talaymiz. Qisqasi bugungi Asavning, ya'ni chunki buningda Asavning avlodlariga oid mazmunlar chiqadi. Buning ichida ham ba'zan bir avlodlar, ya'ni ba'zan bir qabilalar, masalan Amalak deb chiqadi. 13 oyat qaraydi misallar Amalaklar deb chiqadi. Bu Amalaklar keyin Isroillar bilan ziddiyat ishidan bir qabilalar. Qisqasi ham bu yerda qanday qabilalarning mavjudligi kelib chiqqanligini, bularning qanday madaniyat yaratganliklarini so'zlaydigan mazmun Asavning avlodlari. Hozircha biz shundaq Asavning hayoti orqali biz Asav bilan Yaqubni, ya'ni qisqa so'zlashtirish orqali ham Xudoning irodasiga bog'langan odamlarning hayoti bilan Xudoning irodasiga bog'lanmagan odamlarning hayotini shundaq bir qisqacha anqirab bir farqlantirib chiqish deyishik mazmunlar bir shunday qisqacha ko'rib o'tdik. Bu orqali o'zinglarning bu hayotinglarni texmo konkretroq ko'rib, texmo xo'shalliginglarning to'lib tashishini, texmo Xudodan kelgan deymiz xo'shalliginglar, baxt barakatinglarning, qimmatinglarning naqadar qimmat ekanligini texmo anqirab chiqishinglarni tilayman. Ma'qulamiz qarindoshlar, bugungi mazmunni yana o'zgarib ketdi. Sal chechilan bo'lib ketdi. Shunday bo'lsa, Xudoning sizlarga bugungi mazmun orqali texmo ko'p iltifot, mehr shafqat ato qilishini tilayman. Biz ham keyingi sonni ko'rishaylik. Hammalar Xudodan kelgan aql farosat, cho'nqur tushuncha ato qilishini tilayman. Biz ham keyingi sonni ko'rishaylik. Hammalar omon bo'linglar.